Otabek kanali qadri baland qadrli obunachilarimiz. Mana bugun haftaning shanba kuni 3 aprel sanasidamiz. Yangi partiya bo'zalarimiz kelgan, ko'rishingiz mumkin. Yemoq ichmoqlari 14 bosh bo'zagimiz bor. Oldidan ko'rsatib o'tamiz bir boshdan. Hammasini yemoq ichmoqlari yaxshi, hamma bo'zalarimizni ko'rishingiz mumkin. Silos bilan poxolni yeb turgan joyidan mana. Zarkentdan tushdi bugun hammasi. Gavda boshlari 1.15 plus 1.10. Orqa boshlardan ko'rish. Mana bittasi 1.25 ekan. Bunisi 1.20. Bulari 1.15. 1.15 plus. Bunisi 1.20 ekan. Ha, 1.25. Oldi. Orqalardan ko'rishingiz mumkin. Kallalari toza qirg'iz. Teva Zarkentdan tushgan. Ikkalasi jup ekan. Ikkalasi 1.15 plus bo'ylari. 1.10 plus, bunisi 1.15 ko'rishingiz mumkin. 14 bosh bo'zagimiz kelgan. Yangi partiya. Orqalari 1.20 bunisi. Uchalasi 1.15 dan. Ko'rishingiz mumkin. Narxi qanchadan qanchagacha? Narxi 15,5 milliondan 18,5 milliongacha. 15,5 dan 18,5 milliongacha bo'lgan bo'zalarimiz 14 bosh. Eng pastda 1.10 plus, eng balanti 1.25 gacha bo'lgan bo'zalarimiz. Mana mashulardan bitta. Mana. Toza qirg'iz paroda, mana kallalarini ko'rishingiz mumkin. 1.25, mana chiqadi. Oyoqlari, orqa boshlari ko'rishingiz mumkin. Oyoqlari ham baquvvat baquvvat. Boqimi bo'zalarimiz bular. Xudo xohlasa yemoq ichmog'iga garantiya beramiz bir hafta. Adres Namangan viloyati Uychi tumani Yorqo'rg'on qishlog'i. Telefon raqamlari 93lik 102 63 63 raqamiga aloqaga chiqaverasizlar. Vodiy bo'ylab dastavkasi bepul. Qolgan viloyatlarga dastavkasini kelishamiz, qilib beramiz dastavkasini. O'zbekiston bo'ylab aloqaga chiqaverasizlar. Atgan jetinakga dastavkasi bor.